Hurmatli obunachilar, noturar obyektimiz chiqyapti. Arintirga kelayotgan bo'lsak, Optim bozorda ro'parasi ko'chadan 50 metr kirganingizda Saxovat apteka, gavjum joy. Ana shu obyektimiz sotuvda. O'qish markazi, mini klinika, зубной врач lar ham juda yaxshi taklif. Shuni birgalikda ko'ramiz. Lokatsiyasi juda yaxshi joy. Tepasini kvartira qilib qo'ysa ham bo'lar ekan, bir uch xonali kvartira. Pasti полный podval ekan. Bu tarafga кладовка. Qurilishni ham plitalar bilan sifatli qilib qo'ygan ekanlar. O'qish markazi bo'lib ishlab turgan ekan. Ijara turgan ekan. Mana kattakon zal, xohlasangiz bo'lib tashlasangiz ham bo'ladi. Xonalar. Bu tarafga санузел. Bu yoqda qo'shimcha bitta xona bor ekan. И hovlisi ham bor ekan mana. Kanalizatsiyalar ham hammasi o'tkazib qo'yilgan ekan. Reshotkalar bilan hammasi nima qilib ketilgan xavfsizlik uchun. Mana tepalarni ham shunday yopib qo'ysa, yomg'irgarchilikdan ham nima qilib qo'ygan ekanlar. Xo'p, bismillah. Mana kirishimizdan buni kvartira qilib qo'ysangiz ham bo'lar ekan. Mana xonalar bo'lib tashlasak, где-то 3 xonali kvartira deb bo'lib turar ekan. O'zini санузел i bo'ladi. Mana санузел ga ham hammasi montajlar qilib ketilgan. Mana bu tarafga endi oshxona qilib qo'ysangiz ham bo'lar ekan. Bu esa obyektimiz 216 kvadratdan iborat, 3 etajli. Narxini 550 million so'ratgan joyga 450 million savdo qilib qo'ydik. Real nolga real narxga beriladi. 2 xonali pulga ana shu 3 etajli здание xarid qilasiz.